Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz doimiy kuzatuvchilar. Bugun sizlarga bez remont uy so'raganlar uchun mana Toshkent shahri Shayxontohur tumani G'unchada joylashgan 9 qavatli binomizdan 8 qavatdagi 3 xonali bez remont uyimizni ko'rsatamiz do'stlar. Mana temir eshigimizda asosiy kirish eshigimiz, bu yerda prixojkalarimiz bor. Chap qo'limizda shkaflar qo'yilgan. Uyimizdan tartibiga e'tibor bermang, sababi kvartirada yashab turgan ekan uy egalari yaqinda chiqarib yubordilar. Ya'ni tartib saqlamagan uchun. Demak, uy egasidan kvartirani namoyish etamiz. Bu yerda o'ng qo'limizda zal, zalimizda keng qilingan, bu yerda ikkita xona bo'lgan deyishyapti. Xonalarni ozmas planirovkalar o'zgartirilgan va uyimizni ikkita tomonimizdan qaragan do'stlar. Uyning oldi tomonida chap qo'lda stadion bor ekan. Bu yerda parkovkalar, parkovkalar menimcha sotasiz kerak, gaplashib, to'g'rimizda masjid, orqamizda Toshkent City ko'rinadi albatta. O'zingizlar ko'rib baho berasiz. Xo'p, zaldan chiqqanimizda to'g'ridan bu yerda, ya'ni koridor bo'ylab bu sanuzel vanna xonamiz. Xonamiz keng, bemalol kirmoqchi boshqa nimalarni qo'yishimiz ham mumkin. Bu yerda bitta xonamiz spalniya qilingan. Planirovka ozgina o'zgargani uchun forchka qilib qo'yishdi spalniyaga, lekin havo yaxshi aylanadi. Chunki derazamni ikkita taraflama qilingan. Bu yerda yana bitta xonamizda mana balkon qo'shib yuborilgan. Planirovka o'zgargani uchun xonamiz keng-keng qilib, panelli 3 xona chiroyli uy bo'lgan. Kadastrda ham 3 xonali uyimiz 72 kvadratdan iborat. 8-inchi qavatda joylashgan. Mana bu joydan sizlar bemalol Toshkentning eng chiroyli hududlarini ko'rishingiz mumkin. Toshkent City, Chorsu bozori, nima deydi? Hamma joy ko'rinib turibdi, tasdiq ko'rinib turibdi. Albatta, uyning narxi juda ham arzon. 3 xonali uyimiz 8-inchi qavatda 58 ming dollar. To'g'ri remonti yo'q bo'lsa-da, lekin vaqtincha yashab turish imkoniyati bor. Kelajakda kelsak-kel pul topganda remont qilib olsangiz ham bo'ladi yoki bitta shpaklovka qilib kosmetik remont qilib kraskalar olsangiz ham bo'ladi. Demak, sanuzellar alohida, bu yerda mana hojatxonamiz, undan keyin bu yerda kuxna bo'lgan. Mana kuxnamiz, ya'ni balkonga olib chiqilgan sabab tufayli xonamiz yana bitta ko'payapti. Bu yerda moykamiz, bu yerda esa ya'ni gaz plitamiz ajoyib tarzda qilingan do'stlar. Mana shu xonadon sotuvda. Qaytarib o'tamiz, Toshkent shahri Shayxontohur tumani G'unchada joylashgan S27 9 qavatli bino 8-inchi qavatdagi 72 kvadratlik kvartiramiz sotilmoqda. Narxi esa 58 ming dollar. Ekran ostidagi nomerga telefon qiling va xonadonning egasidan to'g'ridan-to'g'ri sotib oling. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishga xayrli bo'lsin. Hurmatli xonimlar va janoblar, Flexin kompaniyasi maksimal formatda 880 ga 510 mm hajmdagi 8 ta rangli Soma Optima Yevropa bosma mashinasida egiluvchan qadoqlarda yuqori sifatli Flex bosma xizmatlarini sizlarga taklif etadi. Biz BioPP plyonka, termousatkalik plyonka, laminatlangan folga, laminatlangan qog'oz kabi materiallarda bosma xizmatlarini hamda solventsiz yelim asosida laminatsiya xizmatlarini amalga oshiramiz. Sizning mahsulotingiz uchun maksimal darajada yuqori sifatli qadoqlarni chop etib beramiz. Tashkilotimizning yuqori mutaxassisli dizaynerlar jamoasi esa sizlar uchun yorqin, zamonaviy va jozibador qadoqlarni yaratib berishadi. Flexin Yevropa bosma sifati endi O'zbekistonda.